Ассалаумағалейкум, халқым! Міне, бүгін Нүкістен үлкен жігітлер келді, үлкен, шкафтай, шкафтай мотористлар, машина соғатындар. Мінекей, қараңыз, міне, Розагүл палау. Бүгін не, жігітлер, бүгін ашқаныма 2 жыл болды, садақа беріп. Ау, міне, юбилей. Мінекей, моторист балалар, а, бәрі моторист балалар. Мінекей, Әлібек токар деген балалар. Мінекей, мына Розагүл палау. Аш болсын, жігітлер! Рахмет, сау бол. Сол 1,5 жылдан бері ме ашылғалы келесің, а? Ашылғаннан кейін неше мәрте келдік. Келдік. О. Атайлап келеміз біз де. Айналайын, Нүкістен келеді сол моторист балалар. Әмме машина бұзылса, соғып береді. Мінекей, хабарласа бересіздер. Сіздерді жақсы көреміз. Рахмет, сау болың. Біздер һәмеше мазалы болып жатыр ғой. Айналайын, мына қара, палауды қара, әнекей. Сен Юбилейге бонустардан басқа заттардан қосып бердім. Болды, болды. Мінекей, бонусқа коллаген, чистый витамин шорпасымен. Молодец. Бізді қашан сөйтіп түсеміз деп арман етіп жүріп едік. Специально түсірдім ғой сені бүгін. Бүгін түсіп келді енді. Болады, болады. Әр келгенде түсіп жатыр жоқ па? Ооба, құдайға шүкір, міне, жігітлер сол сіздерді құрмет қылып. Сау бол. Мен ойлап едім, кілең әртістер түсіретін шығар деп. Бізді сыйлап түсірген. Міне, мынау бонус, көп шорпа ішетінге. Үйлеріңізде той болсын, халқымның үйінде той болсын. Бүгін юбилей, 2 жыл болды. Һәмменің үйінде той болсын деп, міне, қызметтен шаршамаймын, сорпалау. Құтлау үшін келдік қой. Айналайын, рахмет.